Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar. Harnes kompaniyasining agronomi jana sizlarмен birga. Hurmatli dehqonlar, bizda kecha biroz dehqonlar kelgan. Hozir vaqtda Qulpunayning sezoni boshlandi, hurmatli dehqonlar. Kecha biz polniy programma qilib berganmiz. Aslından berilетін жаңағыдай 13-40-13 Alpini degan tinach kelgan, o'ta yaxshi. Bizda keyin mana Pikamax'ni kecha dehqonlarga berdik. Xudo xolasa Pikamax energiya sistem, hurmatli dehqonlar, energiya sistem to'silib qoldik hozir. Jana Xudo xolasa jana keladi. Kecha dehqonlarning barlig'i jinasirib olib ketdi. Hozir vaqtda biz Qulpunaylarga qanday programma qilib beramiz? Bizdagi japroqdan shashатын gemastin bor. Gemastin bor sink quramında guldo prosesini o'ta yaxshi qiladi, hurmatli dehqonlar. Algamina и Sprayfed 312 и Sankrov таза жаңағыдай органический удобрение, морской водоросли 100%, Xudo xolasa japroqdan shashатын болсаңыздар, любой тынachlikqa qo'shib shashuga bo'ladi. Hozirgi vaqtda, hurmatli dehqonlar, именно Qulpunay sezoni boshlandi. O'shim bomba жұмыс isteydi. Kerakli ma'lumot kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, hurmatli dehqonlar, bizga chiqsangizlar, o'shim bizni astimizda turgan nomerga qizlarga chiqатын bo'lsangizlar, kerakli ma'lumotni berib, retsept yozib beramiz. Alga.